Nima meni hayotimda faqat mana shunaqa insonlar chiqadi. Men nyankalik qilib yurishim kerak. Nima zaybami to'yib ketdim. Hammaga men nyankalik qilib yuraman. O'zingda aqling yo'q, o'zimdan kattalarga men nyankalik qilib yuraman. Detski, detski понятки. Shartdan ketyapti yashka aka. Ey, понятки pas, mold buqi. Avvalambor assalomu alaykum. Ko'pchiliklar biladi. İnternette limon, mandarin, apelsin daraxt haqida, mevasi, ko'chat haqida ma'lumot berib boraman. Ko'pchiliklar kommentariyaga yozgan videoing bemazda yo'qmat deb. To'g'ri aytadi. Qaysidir bir inson mana shu sohaga qiziqmasa, o'sha insonga bu video yoqmaydi, конечно, lekin shu sohaga qiziqadigan insonlar uchun bu video bir oltinga teng videolar, ya'ni bu beriladigan ma'lumotlar juda ham bir foydali ma'lumot hisoblanadi. Jigarlaringizni bitta narsani esdan chiqarmanglar. Masalan, video qo'yilgandan keyin obloshkasida yoki pastida mana bu statusida yozib qo'yiladi video nima haqida ekanligini. Например, bir uyatli, sharmanda bir erotik videolarda obloshkasi yoki tagida yozilganini ko'rib kimdir qiziqadi, o'sha narsani kirib ko'radi. Kimdir qiziqmaydi, o'sha narsani ko'rmaydi, to'g'rimi? Bu videoni ham masalan qo'yilgandan keyin o'sha insonlar qiziqadi, kirib ko'radi. Qiziqmasalaring ko'rishni hojati yo'q. Qiziqqanlar bitta-bitta like bosib ko'rsin. Например, hozir sizlarga tushuntiraman. Mana aka, mana bu ham limon, ham mandarin ko'chati. Limonlar uzi gullashni boshlagan, mandarinlar mana aka gullashga tayyor bo'lib turibdi. Uzi bir hafta yaxshi issiq bo'lsa, yaxshi gullab qoladi jigarlarim. Keyin kimga ko'chat kerak bo'lsa, yana shu limon haqida ma'lumot kerak bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsin jigarlarim. Batafsil hammasini tushuntirib boraman. Like'ni bosamiz, doimo poddashkada bo'lamiz jigarlarim. Abdush hurmatdasizlar, gazini bosinglar.